Инденим кейім маркезі тақдим етеді. Кенингес, сізні хам ізламақта. Ассалому алейкум, азіз юртдошлар, ватандошлар. Ассалому алейкум, біз үшін қадірлі болгенлер. Яхшымысылар? Яхшы екенлер. Азым жаманы. Шунчи күткен мехманыбыз хоп дидилар, келишке. Хали кечеде сен 4 мәрте чакырдың, 5 мәрте чакырдың, кейін. Сен чакырдың, 2 мәрте чакырсам келдилар ку. Кім? Ой, кімді күтесің, курс атуу ачылгандан бери. Росын келдилар ма? Мен чакырдым. А, онда мен эълон кылама. Ким чакырды, ким эълон кылат, тоба. Майлы, азиз юртташлар, күтүп алыңыз. Бүгүнкү биздин мехманыбыз ажайып актриса, дизайнер, теле башлоочу Шаҳзода П. Мухаммедова. Ассаламу алейкум, Шаҳзода. Хош келдиңиз сиздин сахнаңызга. Ахири сизни қўлга туширдик. Бугун сиқиб сўйингизни чаҳирдик. Ҳамма нарса тайёр. Марҳамат, жойингизни эгаллаң. Мана шу ўтир, доимгидек. Азизлар, бугунги кўрсатувимиз бошқача бўлади. Тойдан бери кутиётдик. Марҳамат. Азымжан, мен қазір хабар келді. Бұлар Шаҳзода Мухаммедова емес екенлер. Мені өздер жазыптылар. Сериалым шығып қалды, үзір балачалар, барамайма. Деп орындарға қызыл шап кетсең жөне тартты. Қызыл шап? Бұры қаны? Бұры үйді. Іші кеттіресі ман болады. Шаҳзода апа, елді чаршап қалмадыңыз. Сіз ауарық қоймадыңыз мүш қылып? Йо, яқшы. Қамасы яқшы болды ма? Рахма. Мәне сізді 7 айдан бері күтті. Растам ма? Білесіз ма? Бірінші матты бұры үшін құрсам болдым. Неге? Мені анчадан бері ет бар берген болсаң, сіздің чақырамыз. Чақырамыз, рас. Шу, уақытым йоқ, ұным бар, бұным бар қылды. Деловой боп кетіпсің. Я мен бұл жақ бұл көрмедім деп. Көрге келген мехмонларны, мына бекар жедімақшы емес ма? Енді бұлар өте ішжайын. Енді 7 айдан бері көп сұрақтарымыз бар сізге. Хош. Секе-секе сұрақтарын берішке. Өтем, а? Чай, чай. Уф, чай, чай. Намыш көп чай ішеді бұлар. Дейді. Марқамат сізге сехірлі ма, ажайып чай ма? Рахмат катакан, рахмат. Бұл халіге Астерикс Обеликс фильмдегі чай ма? Бұрыр мүшір бар адыған. Ондақы болса өзім ечіп, нәрге башын өшілер ма? Рахмат. Бұл чай балалеке қайтарады, рас кәпіртарады. Бізге болған мекрингізді ашырып 100 дәрежеге көтарады. Яқшы көз, зор боп. Зор Беймарал, хохлеген сауалымыздан? Енді жақ хохлеген ма? Чынарлы. Бір нәрсе оқып қолдым. Сіз Ташкент ва Самарқан шахры ва вилоятлар бойлап, кастинг ілон қылыпсіз? Өзіңіз жоқ, яш дизайнер, яки актрисалар? Йо, актрисаларға емес. Фақат дизайнерлерге емес. Лыбаслар бойынша модельер дизайнерлерге шоу рассом айол ва қызлар үшін кастинг ілон қылдым. Чүнкі оларны шагіртлікке аламыз, оларға білім береміз шу сақалы деген мақсатта. Албатта айыр күшіге құнар керек көп. Құчылик, дизайнерлик ке, органшы, арзу қыған айыр қызды. Сізге қайдасы бар ма? Албатта. Яна бір сол, неге айнан Самарқанд вилояты? Башқа вилоятларда хам істедатли қызлар бар. Мысал үшін Қашқадарья вилояты. Азым жан бар ма? Шаҳрсабз шахрыда. Енді шу жайды ғана шахрымды мақта болышым керек да. Айыздары папу дейк, лаблары ғонча дейк, муа дейді. Неге башқа вилоятлардан кастинг ілон қылмадыңыз? Енді білесің ма,
shu modalar uyini ochganimga ham 11 yil bo'lgan, Shahzoda modalar uyiga. Shu yil mobaynida e'tibor berib qarasam, aksariyat asosiy mijozlarim ko'pi Toshkent bilan Samarqand bo'lgan. Shu uchun ham Samarqand shahridan shu filial ochishga erishdik. Mana 6 oy mobaynida mana hozir faoliyat yuritib kelmoqdamiz Samarqandda ham. Ana. Yaxshi. Endi siz ham aldoqchi ekansiz. Nega? Choy xal ta'sir qilgan. Sen ham savolni to'g'ri berding. Nima uchun aynan Samarqand? Endi pochcham Samarqanddan-da? Yo'q. Adashdinglar, Samarqanddan emaslar. Aldamang. Yo'q. Qaytdinglar. Toshkentdan? Yo'q. Samarqanddan ko'pchilik shu savolni berdi. Turmush o'rtog'ingiz Samarqand shahridan modalar uyi ochib berdilar. Samarqandlimilar? Yo'q, unaqa emas. Samarqandda chiroyli odamlar ko'p. Yo'q, undan emas. Samarqand shahrida libosga, kiyinishga juda ham ishtiyoqi baland bo'lgan ayollar, qizlar juda ham ko'p. Ayniqsa sarpo liboslarini tiktirish bo'yicha samarqandli kelinlar juda ham menimcha birinchi raqamni turishsa kerak. Eshitdingmi? Shu. Xo'p, eshitdim. Nega menday chiroyli, shu ko'rkam bolalarga kiyim tikmaysiz? Sizning kiyimlaringizni kiyib chiqib ko'rsatuvdan maqtardik Shahzoda opam tikkanlarni. Mana shu yil niyat qilganman bolajonlar uchun yangi liboslar kolleksiyasini to'plamini chiqarish va xudo xolasi sizlar bilan birga ayda ishlaymiz. Podiumga chiqasiz. Ana, yurtdoshlar eshitdinglar. Yangi kolleksiya chiqdi. Yo'q. Samarqandda sizni qanday kutib olishdi Shahzoda opa? Samarqandda yaxshi, chunki endi boshlovchilik to'y xizmatlariga, konsert dasturlariga juda ham ko'p borardim Samarqandga, shu uchun menga qandaydir yaxshi taassurotlar qoldirganiga ham xuddi o'zimni vatanimdek bo'lib qolgan. O'zimni shahrimdek bo'lib qolgan desam ham bo'ladi. Ha, tushunarli. Shahzoda opa, siz juda ham serqirra ijodkorsiz. Ba'zi paytlar vaqtingiz bo'lmay qoladi. Shu paytda bo'ldi. Bugun bittasini tanlayman degan paytingiz ham bo'ldimi? Kasblar yuzasidanmi? Ha, kasblar yuzasidan. Voy. Endi hozir to'g'risini aytsam, kino sohasidan ozgina yiroqlashganman. Ko'p filmlarda rol ijro etmayapman. Ko'proq shu dizaynerlik sohasi bilan boshlovchilik sohasi menga yaqinroq ayni damda. Shu ikkitasi bilan ovoraman. Shu men bir narsa tushunmadim-da. Sen qayerdan bilasan bularning vaqtlari yo'qligini? Ocha? Yo'q. Nomerni beraymi? Yo'q, to'xta. Vaqti bo'sh bo'lgan odam 7 oydan beri bizni kuttiradimi? Ha? Mana ko'ryapsizmi, 7 oy deyapsiz. 6 oy oldin shu modalar uyini Samarqanddan ochganligim bois shu Samarqand bilan ovora bo'lib qoldim. O'sha bir oyda kelib ketish bo'ladi, namuncha. Bir kunga. Endi kelib ketdim, ko'pincha shu Toshkentdagi modalar uyi bilan, keyin o'zimni ko'rsatuvim bor. May atelye ko'rsatuv, shu bilan ovora bo'ldim, to'g'risi. Ha, tushunarli. Xo'p, tushunamiz. Sababli. Keldingiz-ku, xudoga. Sababli qoldirdim, uzr so'rayman. Kechirdik, mayli. Kechirdinglarmi? Sababli bir qoshiq qonimdan kechdinglarmi? Bo'ldi, kechirdik. Adashmasam, sizni san'at sohasiga Jahongir Ahmedov olib kirgan ekanlar. Ular bilan kasting orqali tanishganmisiz? Yoki oldindan tanishmidingiz? Yoki tanish bilishchilik? Yo'q, kasting orqali. Kastingni taklif etgan. Nima, qaysi filmni? Tundan tonggacha filmida rol ijro etishimdan oldin Omad filmida men kichkina epizodda rol ijro etganman. Uni ko'pchilik ko'rmagan ham bo'lishi mumkin. Bobur Yo'ldoshovning sekretari rolida kichkina epizodda o'ynagan. Ha, haligi bolasiga popkorn bersin, huzurga tajovul bo'lgansiz. Ha, tushundim. Ko'rdingmi, eslayman. Hamma narsani ko'rganmisiz. Aytdilar-dir ko'rganman. Aktrisa bo'laman deganingizga uydagilar qarshilik bildirishdimi ba'zilar? Albatta. Bizani O'zbekistonda menimcha hamma oilalarda aynan qizlarni katta qilayotganda juda ham ehtiyot bo'lishadi va aktrisalik, shu san'at sohasiga kiraman deganda xavotir olishsa kerak. Menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Bir narsa masalan, o'g'il bola, erkak kishi, aktyor yoki xonanda bo'lsa tushunishadi. To'g'ri. Lekin qiz bo'lsa qiyin, bilasanmi? Shunaqa. O'tirib qoladi azmi? Chiroyliroq. Nima de? Soch kelmay qoladi de. Soch kelmay to'g'ri aytasan. Aslida bilasanmi shu? Senchi bir zarar ko'nandasan. Men senga nima qildim? Uzr, hammaga parazitsan. Yo'q, qara endi, alam qiladi-da Shahzoda opa. Yomon savol bo'lsa men Daniel yuziga gapiraman. Bu endi shu Munaqa ekan deydi. Motor berilgandan keyin aqlni yasa oladi. Ana xotin bo'ladi. Hamma odam, buni yosh ko'rib, Abbos yomonga chaqib qo'yadi. Xo'p, bo'ldi, sirlarni ochma, keyin gaplashamiz. Sirlarni ochma. Keyin gaplashamiz, bo'ldi. Yo'q, qarayna yo'q. Endi bir xil insonlar bo'ladi, kamera oldida boshqacha tutadi o'zini. Boshqacha odam bo'ladi. Sizchi? Men bir xilman, hayotda ham kamerada ham bir xil. Ba'zi insonlar hayotda umuman boshqacha kamera oldi, boshqachada baribir. Ko'p hamkasblarimga e'tibor bersam shunaqa.
Aha, tushunarli. Hozir o'zingiz aytdingiz, kinolardan sal uzoqlashmanganini. Uzoqlashganmani, voy Xadijon bosyapti sizni oldingizda. Kechirib onasiz, voy. Bilmayman, sizga qarasam ko'zlaringizga qarasam Xadijon bosyapti. Shu shapkalaringiz ko'zini olyapti-da. Kinolarga qayting. Muxlislaring sizni sog'indi. Qaytingmi? Biz ham sizni sog'indik. Nima sabab ketishingizdan? Endi pochiz yo'q deyaptilar. To'g'rimi aytsam? Rashqlarkanlar, turmush o'rtog'im, meni ayolim. Kimlar bilandir sevishgan rolini ijro etsa yoki kimnidir xotini bo'lib yaxshi hujjatli filmlarda yoqmaydi dedilar. Bitta o'zingiz o'ynasangiz mayli. Lekin bir rolga kim tushsa yoqadi. Ha, endi ayollarga tikamanku. Endi bir o'zingiz chiqsangiz mayli dedilar. Keyin men o'yladim. Menimcha endi kamida shu bozorda xonimlar bor, xonim degan epizod rol bo'lishi mumkin. Epizod yoki kioskada gazetalar olamiz, gazetalatib chiqishi mumkin endi. Achinarli. Shahzoda opa, o'zingizda xohish bormi shu kinolarda rol ijro etish? Kino sohasiga qiziqishim unchalik baland bo'lmagan, to'g'risini aytaman. Bu kutilmagan tasodif kino. Ayt bering. Ko'proq estradaga qiziqqanman, xonandalikka. Niyatim o'zi azaldan estrada xonandasi bo'laman va dizayner bo'laman deganman, lekin xonandalik bitta shahzoda yetadi. Bo'ladi, to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Aktrisalik ham kerak. Shu uchun kutilmagan tasodif kino. Shunday kirib qolgansiz. Kirmagan. Gapimni ustiga chiqishini qara mana. Bo'ldi. Jim o'tir. Janjallashmasdan o'tirdik. Jim o'tir. Xo'p. Shu shahzoda opa, nima deb o'ylaysiz-da? Qana qo'yaylik. Yo, sog'indi. Bitta serialni ko'rdim. Men shu tomoshabinlar ham bilsa kerak. Endi aytib o'tirmayman ertaga. Ko'chaga ko'chada yurishim bor-da meni ham. Shu Mahmadona. Chiroyli qiz. Gapirmasa yoqadi odamga masalan. Chiroyli qiz yo'q. Gapirmasa yoqadi. Lekin endi erishdan kelyapti. Nima deysiz qara? Assalomu alaykum dadasi. Nega kirish? Yo, rostanda siz bunga qanaqa qaraysiz masalan? Ba'zilar bor-ku, faqat tashqi ko'rinish uchun filmlarga chaqirishyapti. Endi bilasizmi? Brilliantam yerdan topilganda bir xunuk tosh bo'ladi-da. Keyin uni charxlab, chiroyli qilib ishlov berilgandan keyin u keyin yiltiraydi, to'g'rimi? Xuddi shunga o'xshagan narsa. Endi hozirgi seriallarda rol ijro etayotgan yosh aktyor aktrisalarimiz sekin-sekin rivojlanishadi, o'zlarini xatolarini ortda qoldirishadi. Chunki o'zimda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Birinchi rollarimda ozgincha yolg'ondan o'ynagan bo'lishi mumkin, qandaydir xatolar qilgan bo'lishi mumkin. Ha, hammasi bo'ladi. Keyin ekranda xatolaringizni ko'rib, to'g'rilaysiz o'zingizni. Tushunarli. San'at qurbonlik talab qiladi, lekin siz o'sha qurbonlikni qilmagansiz. Qurbonga aytib keldim. Yo'q, jim tur. Xullas, shu birki filmga sizni sochingizni olish kerak bo'lgan. Lekin siz o'sha filmga rol o'ynamayman degan ekansiz. Nimaga? Qayerdan bildingiz? Nimaga? Nimaga? Voy, bu voqeaga mancha yilib ketgan. Bir kino sohasiga kirganimga 11 yilmi, 10 yil bo'lgan bo'lsa, unga bir 8 yilcha bo'lgan. Ijro etmaganman, sababi kal bo'lib qolsam, xunuq qiz bo'lib qolsam deb qo'rqqanman, to'g'ri. O'sha qaysi film edi va rejissyor kim edi? Uni nomi esimda yo'q. Rejissyor ham uncha yodimda yo'q. Meni o'rnimga lekin Madina Mumtoz o'ynagan. Kal bo'lganlarmi? Kal bo'lmagan, grim kiygizilgan, kal grim. Kiygan kiygizsa bo'lardi. Endi xolamaganman, xunuq kal bo'lib nima qilaman? Lekin men oldirardim. Chunki bizga o'rgatishadi. Aktyor va aktrisa xamir bo'lish kerak. Endi men qo'rqaman. Hal turmushga chiqmagan qizman. Birinchidan, sovchilar kelgan kelayotgan joyda aynib qochib ketib qolsa nima bo'ladi? Yo'q, Azimjon, endi mana sen hali yoshsan. Hali yulduzlik kasalligiga uchraganing yo'q. Endi bular yulduzlik kasalligiga uchraganlar yo'q. Men uchrayman. Yo'q, uchraganlar yo'q emasmi? Etoba. Sen kalga oldirasan, Azimjon? Qoldiraman. Endi o'g'il bola kal bo'lsa yarasha beradi. Qizlarga qiyin kal bo'lish. Xo'p, nimagadir bugun ikkalamiz chiqisha olmaymiz u. Yo, chiqishamiz. Xo'p, bo'ldi. Kim gapirma? Savollaring bor. Sizni eng yodda qolarli bir filmingiz bor. O'sha film haqida to'xtalsak, shu tundan tonggacha filmi. O'sha yerdagi rolingiz orqali men sizni tanib qolganman. O'sha filmga kirib qolishingiz qanday bo'lgan? Shu kirib qolishim ham bir o'zi quvonarli holat bo'lgan. Kino sohasiga qiziqmasam ham, lekin san'at dargohiga kirar ekanman deb men o'zimni juda ham baxtiyor his qilganman. Xursand bo'lib ketganman. Shu Omad filmidagi kichkina rolimdan keyin rejissyor Jahongir Ahmedov meni kastingga taklif etganlar. Aktyor Alisher Uzoqov bilan biz kasting topshirganmiz. Dastavval foto kastinglar bo'lgan. Keyin video kastinglar bo'lgan. Bitta epizodda berishadi va biz uni ijro etib beramiz.
Mendan tashqari juda ham ko'p mashhur aktrisalar bo'lishgan, lekin men umuman kastingdan o'tmasam kerak degan joyimda to'satdan o'tib qo'yaman. Ha, ana. Omad. Omad. Aha. Omad filmi menga omad olib kelgan. O'sha filmda ham qiziqarli voqealar bo'lganmi o'zi yoki bo'lmasa qandaydir? Qiziqarli voqealami? Oho, necha film chiqqandan keyin nima bo'lgan? Yomon fikrlar ham bo'lganmi u filmga? Endi film film o'zi qiziqarli bo'lgan syomka jarayonlari. Ayniqsa daraxtda shu bananlarni ilish epizodi juda ham qiziqarli bo'lgan. Men tomosha qilib turganman derazadan. Yo'q. Haqiqatan ham bir damaz bananlarni prokatga olishgan, sotib olishmagan. Prokatga. Uni osishgan. Kinoda bu kino. Kinoda osishgan, hammasini boylab osib chiqilgan. Keyin shunaqa kelishilgan bo'lgan, ertasi kuni ertalab yana u bozorga olib berish sharti bilan. Voy bu. Endi biz ertalabgacha suratga olganmiz, ayniqsa qish eng anu sovuq pallasi edi. Bananlar hammasi muzlab qolgan daraxtda. Keyin uni uzib olishgandan keyin, damazga solgandan keyin, shofyor pechkani yoqib ketgandan keyin u qorayib ketgan bananlar, baqlajonga o'xshab. Qorayib qorayib ketgan, keyin uni olmagan egasi prokatga kelib hammasini pulini to'lashdi. Va keling, hozir bolalikka qaytsak, bolalikda ham qiziqarli yo'q. To'xta. Xo'p, xo'p. Choydan ichyapsizlar, bolalikka qaytaradi. Bugun azimjonligadir sen o'zingdamassan. Ana endi bolalikka qaytsak, shu bolalikda ham qiziqarli voqealar bo'lgan, maktabda, bog'chada, bolalikda qanday qiz bo'lgansiz? Ana, juda ham kam gapagansiz, shuni bildimman. Men 4 ta maktabda o'qiganman, o'zi shuni o'zi bir qiziqarli voqea. 4 ta maktabda o'qiganman, chunki biz oilamiz bilan ko'p ko'chganmiz-da, shu uchun. Yangi uy olganmiz, shu uchun shunaqa bo'lgan. Keyin bitta maktabda juda ham meni yaxshi ko'rgan maktabimda sinfdoshim juda ham tarbiyasiz bir yigit bo'lar, Dilmurod degan. Juda to'polonchi edi. Juda ham shunaqangi anu asab buzadigan bir yomon tarbiyali bola bo'lganligidan oxiri 5 sinfimda 102 maktabdan ketib yuborganman. Janjal qilganman uyga borib. Bitta shu bolani debmi? O'shani deb. Boshqa sinfga ko'tsangiz ham mayli edi-ku. Nimaga endi boshqa sinfga ko'taman? Boshqa maktabga o'tganman, xafa bo'lganman de, juda ham. Nima sizni xafa qilganmi yoki? Yo'q, hamma qizlarni anaqa tinch qo'ymas, chochini tortgan, qiynagan, shu uchun umuman yoqmagan. Boshqa aynan til kimatani tushmaganmiz, bashara. Endi unaqa qiz bo'lmaganman de, yig'laydigan, sodda qiz bo'lganman. Xafa bo'lganman. 23 maktabda, 24 maktabda, 84, 102 maktablarda o'qiganman. Yo'q. Bolalikda ham shu dizayner bo'laman deganmisiz? Dizayner bo'lish meni bolalikda ham bo'lgan ekan orzuim. Chunki bilasizmi, hozir endi sizlarda bormi yo'qmi esdalik tutilardi. Hozir ham tutiladimi? Ya'ni nimadirdi? Anketa. Anketa. Endi bizda esdalik deyilardi. Esdalik tutardik. Hammani uyiga sinfdoshlar bir-biriga berib yuborardi. Bizda savollar bo'ladi. Naqshlarga yopishtirib, savollarga javob berardik. O'sha daftarimni topib oldim. Qarasam, kelajakda kim bo'lasiz degan savollar bo'lganda, o'zim ham javob bergan ekanman o'zim kundaligimga. Aktrisa va xonanda bo'laman deb yozgan ekanman. O'shanda qarang, 4-5 sinfim. Niyatingiz xolis bo'lgan ekan. Niyatim xolis bo'lgan ekan, qarang. Juda ham yaxshi. Mayli, xonanda bo'lmasam ham, hech bo'lmasa san'atkor bo'ldim-ku, baribir sahnaga chiqdim, to'g'rimi? Mana shu bolalikda shunaqa sahnalarga chiqqanmisiz, maktab sahnalarida? Yo'q, yo'q. Faol bo'lmaganmisiz? Yo'q. Nima? Men faol bo'lganman. Yo'q, men faol bo'lganman, oila a'zolarim qo'yishmagan. Mahallada ham juda ham dugonalarim bulbulchaxo'r ansambllariga, tomosha bolalar dastasiga borishardi. Men oila a'zolarim yo'q, san'atkor bo'lib ketib qoladi deb qo'yishmagan. Agarda faras qiling, bola bo'lib qolsangiz, nimani birinchi navbatda o'zgartirgan bo'lardingiz? Sizga shunday imkoniyat berilsa. O'zgartirgan bo'lardim shu o'zimni o'zim shu tomosha bolalar dastasiga olib borgan bo'lardim. O'sha vaqt tomosha juda ham zo'r bo'lgan. Ayniqsa prezident archalari har yili namoyish etilardi-yu. Hammasini ko'rardim. O'tirib tomosha qilib. Shunaqa. Qani edi mana sahnaga chiqsam, qani edi mana shu bolalarga o'xshab, qizlarga o'xshab o'ynab, ashurlaytsam deb orzu qilardim. Azimjon, yo'q. Uchrashgan joyimizni qara. Tog' bilan uchrashmaydi-lekin Azimjon bilan Timur endi-endi uchrashadi. Azimjon, do'st, do'st. Kim tanlashda biladi? Endi-endi. Siz izlayotganingiz sizni ham izlamoqda.
Ayjurtoshlar, sizlarga bir ma'lumotni aytib o'taman. Instagram tarmoqlarida, ya'ni yulduzlar orasida Shahzoda opa Muhammedova 5-o'rinda turar ekanlar reytingda. Voy, bu rostami? Instagramda faqat. Ishqilib hakerlik yo'llarimga erishmagan blogerlik bo'yicha. Yo'q. Lekin bloger bo'lishga umuman qiziqmaganman. Hozir Instagram tarmoq, ya'ni istoriya degan narsa bor-ku. Xo'p. Jonli efir qilamiz. Hozir-a? Hozir. Joyida. Va bizga Azmjon keramizga patisetta tashlaysiz. Hozir, voy. Agar obqachasiz, jonli efir qilib ham unaqa ish qila olmayman. Yo, nimaga qila olmaysiz? Birinchi bo'lib patisetta tashlay, keyin istoriyaga qo'yamiz. Mayli, xo'p. Birinchi tashlang. Birinchi do'stlik tashlaysiz sizlarga. Ha, do'stlik. Birinchi menga. Xo'sh, ismingiz nima? Azmjon 1709. Seni muxlislaring bor-ku, Azmjon. Sen Ahad va Azmjonni bil. 1709 nima bu? Ha, chiqdingiz mana. Qani. Turibdim mana joyda o'tiribdi, qarang. Shunday qilib turman buni. Tashang. Bo'ldi mana. Tashang, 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 tashang. O'h, tashadilar. Keyingisi. Xo'p, menga. Kamali, ikkita D yoshini bilsangiz. Kamali, ikkita D. Zinov. Abbos. Abbos, mana bumi? Ana. Turibsiz ana, ona xotinlarga o'xshab. Ana. Qayerda turibman? Mana. Mana. Kiring, men kimga tashlaganlarimni ko'rsiz, mana Shahzoda Muhammedov turibdi. Menga do'stmisiz? Ya, men sizga tashlagan. Yaqin do'st. Yo, yo'siz-ku, yolg'onchi. Tashlaganman, yo, sizga tashlaganman, sizga tashlaganman. Ya, boshqani qalbaki yuborgan. Shu. Lekin tashlaganman. Sizni siz bor edi. Bo'ldi, endi jonli efir qilamiz, ha? Ya, endi jonli efir qilamiz. O'x. O'zingiz gapirib. Ketdi. Boshlang. Bu boshqacha bo'lar ekan bu. 2.5 millionta odam bor lekin. 2.5 millionta odam ko'radi. Hayajonlamasa chiroyli gaplarni gapirish kerak. Assalomu alaykum. Mana biz hozir MTV Show Kids loyihasidamiz. Bizni boshlovchimiz ismlari nima? Azimjon. Azimjon. Siz? Hamda Kamaliddinov Abbosxon. Hozir MTV Show Kids ko'rsatuvi bo'layotgan joyda biz syomka jarayonini to'xtatib, jonli efir qilyapmiz sizlar uchun, aziz yurtdoshlar. Mana odamlar juda ham ko'p qo'shilyapti. Biz milliy telekanaldamiz. Mana tomoshabinlar ham bor. Bizning tomoshabinlarimiz. Ko'rsatuvimizning shartiga binoan men jonli efir qilishim kerak edi. Juda ham ona xotin bir cholaga o'xshagan mana boshlovchi bor ekan. Choyli kelmaydi, ta'sir qilmayapti. Shahzoda opa, sizga bir savol, ko'rsatuvimiz yoqyaptimi? Juda ham yoqyapti. Nimasi? Hali endi boshladik-ku. Endi boshlovchilar yoqdi o'z menga. Zo'r boshlovchilar ekan. Doston Ubaydullayev bilan Mirshakar oborgan sonida ham kelganman. O'zi 4-chi marta kelishim MTV Show'ga. Ulardan ham zo'r oboryapsizlar. Ana. O, mashinani qaytaring. Hamma jimjitlik, qaytaring, eshitaylik. Ulardan ham zo'r oboryapsiz. Ko'zlarini ayting-da, ulardan zo'r. Doston Ubaydullayev va Mirshakardan ham. Yana ozgina vaqtang bor. Xudo xohlasa 2 haftadan keyin siz chiqasiz. 2 haftadan keyin meni mehmon bo'lgan sonimni ko'rishingiz mumkin azizlar. Yakshanba bo'linglar, ko'rishguncha. 5:30 da. O'chirmen deyapti. O'chiram, o'chiraylik. Hayr. Bezalarni sevaman, deyishim kerak edi. Deyishim kerak edi, o'chirib qo'ydilar. Ketdi ana, bo'l, saqlaysiz. Ana. Xo'p. Zo'r bo'ldi. Shu Shahzoda opa, tanqidga qanday qaraysiz? Tanqidganmi? Endi adolatli bo'lsa, qabul qilaman. Misol uchun tegmaganga tegmaydigan, o'z rollarini maromiga yetkazib o'ynaydigan aktyor yoki aktrisadan bitta kichkina ayb topib, uni katta qilib kommentariya qilib yozishadi. Aha, misol uchun qandaydir ayb topishganmi? Demoqchi shekilli. Mendan ayb topishgan shu tundan tonggacha filmimda ko'zimni juda ham pirpiratgan ekanman-da. O'zimga sezilmagan, o'shani gapirishgan. Juda ko'p ko'zingizni pirpiratib o'ynar ekansiz, gapirishgan. Lekin bu o'zingizga yarashgan. Yarashganmi? Bitta pirpirat bering. Shahzoda, bizning bir ajoyib va g'aroyib singilchamiz bor. Uni ham dizaynerlikka oling. G'irt mos keladi. Keladimi? Ha, mayli ko'raylik. Keladi deyapman-ku, men qachondir so'zimizdan chiqmaganmanmi? Ismlar Lazizaxon. Ruxsat bersangiz ularni chaqiramiz va nima uchligini o'zingiz bir bolasiz. Marhamat, Lazizaxonni taklif qilamiz. Assalomu alaykum, qo'noq opa jonim. Voy, qalaysiz? Ey, opa jonim. Men taniyman buni. Ay, bo'lsa. Juda ham ko'p konsertlarda ko'rishamiz, a? Syomkalarda. To'ylarda ham ko'rishmaganmizmi? Yo'q, to'ylarda. Lekin meni to'yimda
Pochiz bilan kelamizdan to'yimizda. Angliya uchib bo'lib chiqqanman. Farishta bo'lib qanotlar bilan bizani ko'p qizlar bilan olib kirishgan to'yxonaga. Esimda. Shahzoda opa, sizga savollarim bor edi. Xo'sh. Bunda men boshladim. Birinchi savolim, kreditlaringizning kiyimini noto'g'ri tikib qo'yganmisiz? Bo'lgan. Oldinlari shunaqa voqealar bo'lgan. Sizni urushmaganmi? Endi urushgan, lekin uzr so'rab, xatolarini to'g'irlab berganman. Menga ham chiroyli kiyim tikib berasizmi? Beraman, keling. Yoshingizda qaysi qo'g'irchoqni yaxshi ko'rasiz? Ham uni ismi nima? Yo'q, ism bo'lmagan, ism qo'ymagandim lekin. Ko'pincha Barbie o'yinchoqlarini o'ynaganman va ularga kiyim tikkanman. Qaysi multfilmni yaxshi ko'radingiz yoshligingizda? Eng yaxshi ko'rgan multfilmim bu Oppoq oy multfilmi bo'lgan, keyin Zolushka multfilmi, keyin Aka-uka Grimlar ko'p ko'rganman. Multfilmlarni ovozini o'xshatib bering, xohlaganingizni. Xohlaganim emas. Zolushkani o'xshatganim kishiz. Anaqa endi bera qolaman. Ama ki can bizga yangi qizoqqa bering. Ikkita bo'lsa yana yaxshi. Xolika, sichqonlarning nikohdagi haqidagisi bor-u? O'shanisini. Oxirgi marta qachon ko'p-ko'p xursand bo'lgansiz? Oxirgi marta ko'p-ko'p. Oxirgi marta qachon xursand bo'ldim o'zi? Islomiyman. Har kuni xursand bo'laman lekin. Mana hozir ham xursandman. Buni muzqaymoqni yaxshi ko'rasizmi yoki tortnami? Muzqaymoq yoqadi menga. Mana meni savollarim ham tugadi. Tugadimi? Lekin men hammaga bir topshmoq qilib aytib ketaman. Topshmoq ham bormi? Yo'q. Kechqurun tomga g'o'za yoysam, ertalab bittasi ham qolmabdi. Bu nima? G'o'za? G'o'za nima edi? Kechqurun tomga g'o'za. G'o'za nima edi? Yo'q, edmi, va javobini bilib qolasiz. Yo'q. G'o'za. Ha, men bildim. Yo'q, men o'g'irlab ketgan odamni topishim kerakmi? Yo'q. Sizga topshiriq beryapman. Kechqurun tomga g'o'za yoysam, ertalab tursam bittasi ham qolmabdi. Shamol uchib yuborgan. Paxtami? Yo'q, bu topishmoq. Topishmoq bu. Qap topishmoq javob paxtami? Yo'q, men bilaman. Topa olmadingizmi? Yo'q. Men aytdim. Mana meni savollarim ham, topishmoqlarim ham tugadi. Voy, assalom. Endi menga javob. Ketdizmi? Bo'pti, qo'l tashing. Xayr. Aziz yurtdoshlar, maroqli tomosha qilib turgan ko'rsatuvingiz bu MTV Show Kids. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Indining kiyimlar markaziga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ko'rsatuvimizga a'lo kayfiyat to'lashayotgan Zamin cholg'ansam va Kamol opa salom. Endi keling, mana dizayner haqida gaplashsak. Gaplashamiz. Kelajakda qilgan niyatlaringiz? Kelajakda niyatlarim shu, ko'plab o'zimni modalar namoyishlarimni uyushtirish va butun dunyo miqyosida o'zimni modalar namoyishlarimni qilib, jahon podiumlarimizdagi o'zimizdan milliy liboslarimiz bor-ku, shu milliy liboslarimizdan kiyimlar qilib, bizani milliyligimizdan targ'ib qilishni juda ham xohlayman. Yana ham O'zbekiston matolari, O'zbekiston dizaynerlari mashhur. Tanishni xohlaysiz. Tushunarlimi? Endi Moskvada o'zimni tikan liboslarimni kolleksiyasini namoyish etganman. Oltin statuetkalar olganman, g'olib bo'lganman, lekin yana boshqa davlatlarda ham ishtirok etish xohlayman. Sizni studiyamiz markaziga taklif qilamiz. Nima uchligini hozir bilib olasiz. Xo'p, marhamat. Ay, yurtdoshlar, bilishdi hozir konvert qo'limda ekanligida. Nimaligini? Ichida mana to'rttasi shart, bittasida hech narsa yozilmagan. Ya'ni u jackpot hisoblanadi. Jackpot chiqsa, siz bizga shart berasiz. Qolganlarini o'zingiz bajarishingiz kerak bo'ladi. Bo'pti. Qolgan shartlarni marhamat, bemalol tanlashingiz mumkin. Qani. Nima ekan? Voy o'lay. Munisa Rizoyevadan kopirovkasi ekan. Bitta kopirovka ko'ra. O'xshatib bering. Narigisini tanlayman, undan ko'ra. Bo'ldi, bunisini bajarasiz. Ha, o'shansan. Bo'la qol. Azim tayyorgan ekan, bemalol yurturay. Manzura kopirovka. Voy, barbir hammasi shu ekan-ku. Ha, faqat taqlid kiyimi ko'rdi. Sizga musiqa chalib turasizlar. Nahotki xor bo'lar muhabbatim.
Yordam berib turdilar. Manzura dam olsin, esini oldingizda. Xonanda bo'lsiz bo'lar ekan. Rostdanmi? Rostdanmi? Rahmat. Yo, qayerdan bunaqa iste'dod sizda? Endi jam unchalik iste'dod emas. Endi qiziqqanman. Hozir endi agar bunday qiz bola aktrisalar, masalan, Azmunjon bunaqa ayta olmaydi-da. Rostdanmi? Ashyo oshirardi ham. Nima qildim? Oshirardi. To'g'ri gapiring. Bo'ldimi? Shart tugadimi? Ha, shart tugadi. Nima qilsam? Bo'z qo'zi nima mantiq deng? Mana bilmi? Ko'rdi do'q boshdan men tikib yotibsizlar, ey, jonga tegdi. Masanga nimadir qildim, to'g'ri gap. Keling, so'zingiz boshlovchi joyda o'tirdim, bir achom narsa qilish deganmi? Achom, achom bo'ldi. Bo'ldi, yig'lama. Ey, rostdan yig'lavasmi? Voy jinnan, men yig'lis. Yo'q, ustoz qani nima deysiz? Yaman, nima masanga nimadir qildim, yig'lama endi. Ko'rdi do'q boshdan beri meni qo'shib yotibdi. Hop, repetitsiya deytdim, masanga qo'shamandim. Yo, aytgani yo'q. Kelishib ishlasanglar bo'lmaydimi? Boshlovchi bicharalar bola bo'lsa bu ham qab bo'ladi. Kichkina bola chaqalar. Bo'lmasa o'qlayaninglar qilinglar. Bo'ldi, o'zim boshlovchi qilaman. Qab bo'ldi. Davom et, davom. Davom et, ko'rmish edi. Ay, yurtdoshlar uyishtirganlar deydi. Yana yo'q, yo'q, ko'ryapsizlar. Bu ssenariyda bor edi. Bormi-da ssenariyda? Yoqdimi? Yoqdi, Maksim nima xolatam? Bravo. Yozgan taklif qiling, yosh bolalar kerak. Xolasi yaxshi filmlar bo'lsa, rejissyorlarga yigitlarni qidirib qolsa chaqiramiz. Aytaman. Tavsiya qilaman. Endi sizga tayyorlab qo'ygan yana bir sovg'amiz bor. Xo'sh. Ya'ni mana endi siz o'zingiz dizaynersiz, modelyersiz, xullas universal ijodkorsiz. Shu siz uchun ataylab Indining kiyimlar markazi tomonidan berilgan kiyimlarni bizni bir yosh modellarimiz kiyib chiqib berishmoqchi ekan sizga. Tomosha qilsangiz esa, tomosha qilib, tahlil qilib, tanqid qilib berishingiz kerak bo'ladi. Kelishdik, bo'ldi. Bo'ladimi? Ha. Biz o'tirib olamiz. Bo'ldi, o'tirib. Va siz nima uchun tanqid qilayotganingiz ham tushuntirib berishingizga to'g'ri keladi. Xo'pmi? Xo'p. Marhamat, boshlaydik, ularni taklif qilamiz. Nima bilan nima tushmagan va bu Indining kiyim markazi tomonidan berilgan kiyimlar. Aboz Zamin bolalar teatri studiyasidan shunday modellar ham chiqar ekan-a. A shu mana deyman, olaveray, Toshkent Samarqand qilmang mana. Mengizda ham yoqdi, hamma bolachalar juda ham chiroyli yurishdi. Juda ham chiroyli qizlar, juda ham chiroyli bolalar ekan. Hamma. Menga hammasi yoqdi, 10 ball hammaga. Zo'r. Marhamat, ularni kuzatib qo'yamiz. Bosh xomiyimiz Indining kiyim markazi. Kechagina bordim. Kechagina kiyimlar xarid qildim mana. Indiningda. Indining kiyim markazi. Qattana mana sinim bilan Yunusobod tegisiga borib xarid qildik. Ha, Kristal tepasiga kirib xarid qildik. Juda ham yaxshi. Bizni bugun zeriktirmasdan ko'taring kayfiyatda ko'rsatuvimiz o'tishiga yordam berganingiz uchun sizga ajoyib va g'aroyib sovg'alarimiz bor Indining kiyim markazi tomonidan va MCHOKISNING MAXSUS SOVG'ASI TOPATOR MARHAMAT QABUL QILING MUZIKA
خوش من سوغالر مز یاکتم یاکت بو صورت اوزیز ده بامده یاکمه اوزیم ده بناقه کتاسی یاکید کچکی نس بارید کچکی نس بارید رحمت کتاسی ایجر تاشه من شغز آداب محمد من داشت مثلا کچکی نالگی بیرده نیچی هاش بولگن سیز منم چه بریاش من شکی بریاش باش خامیمز این دینیم که این مرکزگی اوز منن دارچیلگیمزن بلدرم سیز ازلایت کنینگیز سیزن خم ازن مخته ایزلر امان بولین این دینیم سیز ازلایت کنینگیز سیزن خم ازن مخته